Marhujani tanimasizlarmi? Cholva Nabira filmidagi bola. Katta bola o'tib ketdi, shunaqa chiroyli bola bo'ldi. Bundan ham xayr-xayr qildi. Shahzoda Atelye bugun dachaga keldi. Pokazlarni o'tkazib, zakazlarni hamma klientlarni rozi qilib, qiyin sarpalarni tikdik. Hammasini qildik endi, mana dam olishga keldik. Mana bizani komandamiz. Qizlar qalaysizlar? Yaxshi keldinglar. Biz keldik. Rahmat. Vau! Milana, qara. Qaraylar, hattoki joy namozi ham bor ekan. Vau! Tabiat qaraylar qanaqa chiroyli. Madina qushcha tutvardi. Uchishi bilarmikin balki yurolmasa kerak. Otvormagan. Kasal bo'lishi ham mumkin-da. Yo'q, bu yangi ko'p ko'rmayapsizmi? Yangi chaqaloq qani bu? Yo'q, chaqaloq. Bu marhamat ekan. Voy! Eng zo'r rakursdan. Krasata. Osmonni qaranglar, qanaqa chiroyli. Havo zo'rligidan bulutlar ham juda ham chiroyli. Hozir mastava qilamiz bizlar bilan. Ayzaxonni qo'llarda mastava ichaylik. Bu qiz to'ygacha ko'rsatuvda birinchi o'rinni olgandilar. Esingizda bo'lsa, to'ygacha degan ko'rsatuvda boshlovchi edim-ku. Kelgan ayol brilliant ko'rsatuvda boshlovchi o'rinni olgan. Mana bu yerda qolgan komandamiz kelishdi. Assalomu alaykum, yaxshi keldinglarmi deb uzoq. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi shodib?